biz bo'lg'us hojalar mana shu Baytulloh da turib avvalambor Allohimdan olamlarning Robbisi bo'lmuş buyuk Allohimdan bütün olamni yorliqib hamma insonlarga uzoq umr, baxt, saodat, tinchlik, xotirjamlik berishini tilab qolaman. Shu qatorda bizning jannat makon O'zbekistonimizni ham o'z panohida asrasin Alloh. Farzandlarimizga uzoq umr, sihat salomatlik bersin. Yurtimiz hamisha tinch bo'lsin. Bizning farzandlarimiz o'qimishli bo'lishsin. Aqlli, xushli farzandlar bo'lib, Al-Buxoriyday, Al-Xorazmiy shunga o'xshagan buyuk insonlar qatori bizni farzandimizdan ham, farzandlarimizdan ham olim ulamolar chiqishligini chin dildan Allohimdan so'rab qolaman.